Öküz gibi yamgu yıkıp kez oturacağım gidin. Su öte. Oy, o qanday qilaman? Oy, voy bolam. Nima bo'ldi? Yaxshimizlar, do'stlar, hammanglarning mushvatinglar go'zal bo'lsin. Men chayondek bo'y obrazdagi Zulfiqor bo'laman. Unda bo'lib qolsa, bugungi filmimizda shu chayondek bo'y obrazda G'o'ji. Bu emas, bu xato. G'o'ji Matqurbon akamizlar, naqshchi. Ma akamizdan ko'rishib boqdi. Unda bo'lib qolsa, mazmunni o'zgartirgan do'stlarimiz inkas rayoniga mening rasmimni yo'llab qo'ygan bo'lsanglar, rahmat, nasa filmga ketdi. Charchadim men, bek charchadim. Chin ko'nglimga Voy, Voy, voy. Salomat qilib qanday bo'ldi? Yaxshi, yaxshi. Hiliqi, o'lib, xo'ja qo'y. Salomat qilib. Bilan, bilan. Ha, niye tonirga to'naylar? Men tashqari bilaman. Nima? Ha, shu yerdan telefon qildim, hocam. Xo'sh. Endi kimi to'lamaydi endi. Ammo men sizni to'layman. Bu shu Shinjon xabarlari, hiliqi mamlakat xabarlaridan jimi chiqilar. Mamlakat xabarga chiqibman men. Sindirchimi? O'shuja, O'shuja. Siz nani so'rayman? O'shuja aka deysizlar, bularniki masalasi cho'ng chiqaman-da. O'shuja aka. Ha, O'shuja aka deysizlar. Yaxshi to'lima qanday avvallari? Yaxshi, yaxshi. Xo'jam hiliqi ma yengaklar yo'q asliniki. Voy, inkam bor, inga qanday naqsh etma? Tag'a. Deb yurayman. Yo'qma demakchi engaklarni o'tirishib ketgan. O'kisi gibi yomg'ir yig'ib kelsa o'tirishib ketadi. Suv o'tdi. Tafsil qarabsizmi mana? Men bek omroq bolam sizlarga. Haqlar xush yo'q deydi, men omroq sizlarga. Rahmat, rahmat. Mana telefon qolibsiz-ku. Endi bolam bunda gap. Xo'sh. Endi bu oldingi bir o vaqtda bir naqsh o'qigansiz. O'ldirmesem bo'lmadi deb shu bizning mahallalik bolaning hammasi o'ldimi deb jiqqali muzday inaklarni setib ketdi. Shuning bilan ha, bu terlik qilib mahallani o'limdigan bo'lganda o'zi ichilar o'lirmi deb. Oy bola o'linsinmi, o'linmasinmi? Naqsha u deyman. Endi bola qalbini bek berib ketadigan bola bor ikkimizning mahallada. Chiroyi po'qdek po'q bo'lib o'xshaydigan. O'ylansin, o'ylansin, nima ish o'ylansin desangiz, shu o'ylanadigan sharoitni, shu yoshga to'shgandan keyin ota-onasini, shu urug' tuqqanlarni rozi qilib o'ylanmiz bo'lmaydi. Shu to'g'ri xo'jam endi besh bola o'lnaymi deb sizning naqshlarga ichi bek chirkisida bola. Oxiridan o'lan deb boyg'u. Ha, shunda oxiriga diqqat qilmaydi, beshindan anglab oxirini anglamaydi-ki. Ishni anglab shoyinchi qilibsiz. Va o'ttirma anglablam o'tkazib tutmaydi. Quloqlari yig'a bolaning chiroyi po'qdek po'qqa o'xshagan bola var pishga. Ha? Ha? Rahmat, naqshamni anglabsiz deyman. Ya men bek yoqtirma xo'jam endi bola o'lan sularmi ya o'la. Bilaman o'lish yaxshi shundami ya? Shundoqmay. Ya bola o'linmaydi emas. Xo'jaka mashina dedi deb. O'ylansin, o'ylansin, o'ylamiz bo'lmaydi balla. Siz bek yoqtirmay xo'jam yaqinni yog'ib sochlaringizni ottirib fikirgan kalladek bo'lib shunda kelishgan bo'lib ketibsiz. Bu ishlarim ko'rdimi? Görmem hocam sizlar ya bar emasmi? Men stolbug'im choplansizlar rasmlari. Xotirasdan kirib islab qolsam, mana shunday qilib qo'yapti. Ha, uxlaymizlar hocam. Qancha o'rmas qo'rqib ketdingizlar yana. Yo'q, Hocam ish qilyapsizlar. Men qarang cho'ngdida. Ha? Kichik bir ishxonam bor mening. Shu yerda shu ijodiyat qilib, naqsh etib, muzik ishlab. Shu ishlar. Bo'libdi hocam. Qo'llaymiz hocam. Ijodiyat qilib turanglar ancha muncha. Ashiliq yaqin bir naqsh bek bek dedi voy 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 bovoy. Voy momay iliqi. Bolajon bovoy. Balajon boymi? Ha, bek umriq men o'tirib nevrin dush tevratgach manglab ketdim men ashna. Sizning ishingiz tushdi cho'ngdida. Shunday yoqtirib. Hocam endi kim ma iliqi nima edi? Nima edi? Oy, va qanday qilaman? Oy, voy bolam. Nima bo'ldi? Ma. Qodik Beksapning gibi ana suyunu içirip tikan, mana shu ovchini oqnasa bu gazliqqa qo'qib ketib, tas jinim chiqdi. Ya ot yoq tutashmaydigan gazlar qo'rqmay ichaverman cho'ngda. Shunday. Bu bir yaxshi ekan xo'jam. Xo'jam aytdim, bittalam zeb berayman, bish emas, bittalam. Urumchi bamiya. Ba Urumchida ba jiq. O'shanda mishon keldi va. Cho'ngda shu naqshning gapini telefon qildimi yo bosh bir navr chavrining to'y ko'p ishlar bormi deb qulam ko'kshimdi juma. Endi xo'jam, birinchidan bak qo'llaymiz xo'jam. Rahmat. Endi ikkinchidan endi bolalarimizni gibi to'y. Bir xotin to'y, maslahatcha ishlar ulab qolib bu endi bir chilim qaylab turmaylar. Xato yo'q. Endi uchinchidan sizlar bog'liq yo'l hozir endi mana. Sizning o'quvchilarim o'tdi hozir mana. Shunda ipak qo'lim ko'ramsiz. Recep, ko'ramsiz deganmi gapma afka. Ay qayt qayt yondiribmiz bolamni karton film qo'yib berib destek qilaman. Boshqalarimizni qo'yib quloqni tugashni ko'rinmasman. Rahmat. Tag'in bir ishlar obdan bo'lib ketsa xo'jam, bir ming ishlar ketsalar. Rahmat xo'jam, rahmat. Qaytasiz xotin tarafdan sizlar. Yo'q, men Bo'rtalalik. Bo'rtala. Bo'rtala ma? Bo'rtala. Bek obdan kelishimlik bo'lasizlar. Xo'jam endi bir rahmat shunda bir endi men bir qiri ko'rmay. Voy deb silkib etmay, endi shunda bir hurmatlab qilganlarga men bek xo'sh xo'jam hozir. Meni kichik ko'may telefon qilganlariga men xo'sh. Yo'q xo'jam biz qo'limiz bo'lmaydi. Nima? Bo'ldi cho'ngda. Nima xo'jam, ma'qul bir ko'rishib turmay andoqda. Ma'qul, mush nomer sizningmi? Shu yo'q. Bunda bir nomer bor, ma bu qizimning nomeri ekan. Nima xo'jam? Ma'qul. Ma'qul obdan bolam. Ma'qul. Ma'qul. Siz asrang juma ma'qul. Ma'qul, rahmat bolam. Sizlar shu xo'jam, juma xo'jam. Ma'qul, xo'sh. Ma'qul. Ma'qul.